diqqat shoshilinch xabar pensiyalar bugundan ko'tarilgan holatda tushadi fuqarolarning sentyabr oyi uchun pensiyalari 31 avgust kuni 15% ga oshirilgan holatda bank plastik kartalarga yuklab beriladi agar sizga naqd pul asosida beriladigan bo'lsa va pensiyangiz o'sha o'sha bo'ladigan bo'lsa albatta tegishli tə joyga murojaat qilishingiz so'raladi ba'zilar sentyabrdan oshirilgan pensiyangiz sentyabrni pensiyasi oktyabr oyida beriladi degan yolg'onlarga ishonib qolishi mumkin byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasi ma'lum qilishicha pensiyani naqd pul ko'rinishda oladigan o'zbekiston fuqarolariga pensiya to'lash tasdiqlangan jadvallar asosida bayram munosabati bilan beriladigan dam olish kunlaridan keyin boshlanadi deya qo'shimcha qildi qisqa qilib tushuntirib aytganda bugundan boshlab pensiyani plastik ko'rinishi asosida oladiganlar <laughs> olib boshlaydi ammo naqd pul asosida oladiganlar oshirilgan holatda bayramdan keyin albatta olishadi